Xo'sh, assalomu alaykum, assalomu alaykum. Davom etamiz. Navbatdagi adresimiz Jizzaxning Forish tumaniga bo'ldi. Yotoqxona to'plami olib kelganmiz. Endi mebel haqida qissa-qissa qilib, aytib, tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Xo'sh, mebelimiz 100% российский laminatdan yasalgan, российский laminatdan yasalgan. Endi mebel haqida tanishtirib o'tadigan bo'lsak, shkaf, trimo, toshoyna, ikkita tumba hamda divan kiradi. Toshoynadan boshlaydigan bo'lsak, 1.30 yonbosh uznasiga, balandligi 1.90. Oynani chetki qismlari charxlangan, ya'ni farsit bo'lgan oynalar ishlatilgan. Xo'sh, ruchkalar ikkitadan qo'yilgan, sabab tortma diametri kattaligi uchun ruchkalari ikkitadan qo'yilgan. Ichki holati mana bu tomoni polkachalik qilib yasalgan. Mebel rangida 20 xildan ziyod tanlov bor. Bemalol rangini almashtirsa ham bo'ladi. Shkaf 2.40, balandligi 2.17, kiyim sig'im razmeri 50 santimetr mana bu. Razmerlar cheklanmagan, klient xohishiga qarab razmer o'zgaradi. Mana bu ichki holati, razmeri uzunroq bo'lgan kiyimlar uchun. Xohlovchilar uchun o'rtasini ikkiga bo'lib, razmeri kaltaroq ikkita вешалка qo'yib beramiz. Eshiklar 100% vakuumda. Mana bu oynaqli, pastda ikkita tortmasi bor. Xohlovchilar uchun oynani o'zini pastgacha tushiramiz, tortmani olib tashlaymiz. Bu ham bir variant klientlar uchun. Ichida bitta sipchasi bor. Aytib o'tganimizdek, eshiklar 100% vakuumda. Divan 2.10 ga 1.70 matras razmer. Bu matras emas, porolon, ya'ni mana bu stolchikning ustidan 4 santimetrli machalka bo'lgan holat. Ikkita tumbasi bor. Divanda boshini moyishi zamish rangida tanlov bor. Buni ham bemalol kimdir pardamga tushsin desa ham uni ham qilib bera olamiz. Xo'sh, siz mebelni to'g'ridan to'g'ri ishlab chiqaruvchi sexni o'zidan olgan, bundan tashqari sexni o'ziga borib, tayyor holatini ham ko'rib olsangiz bo'ladi. Mebel 150 kilometr доставка установкasi ichida bo'ladi. Narxi 5 million so'm bo'ladi. 150 kilometrgacha narxi 5 million olib borib, o'rnatib berish ichida tekin bo'ladi. Xo'sh, biz bilan bog'lanish uchun 77 77 kodi bilan 077. Xo'sh, biz bilan bog'lanish uchun 77 075 00 04 raqamlariga qo'ng'iroq qilib aloqaga chiqishingiz hamda Telegram orqali ham buyurtma berishingiz mumkin. Tayyor holatini ham ko'rsangiz bo'ladi bemalol. Xohlovchilar uchun mana buni matrasli ham qilib beramiz. Faqat pulida 800 mingdan 1 million 200 minggacha qo'shiladi. Artaped, pol artaped bo'ladi. Matras 800 mingdan 1 million 200 minggacha bo'ladi.